Erinchoq kelinlar judayam ko'payib ketdi, deb yozibdilar bir obunachim. Yo'q, siz adashdingiz. Erinchoq kelinlar emas, balki shaxsiy rivojlanishga vaqt ajratayotgan kelinlar ko'paydi. Ayol kishi farzandlari kelajagi uchun mas'ul shaxs va oila ustuni hisoblanadi. Agar u faqatgina maishiy muammolar va uy ishlaridan ortmasa, farzandlari kelajagi uchun hech qanday poydevor yarata olmaydi. Bu asl haqiqat, chunki farzandlar bilan asosan onalar vaqt o'tkazishadi. Avvallari tort tayyorlashga bir kunim ketardi. Bugun esa tort tayyorlash xuddi bayramdek oson va mazali. 20 daqiqa vaqt va siz chiroyli mazali tortni tayyorlab, farzandlaringizni ham xursand qilasiz. Ortib qolgan vaqtingizni esa ularga baxsh etishga ham ulgurasiz. Muza kompaniyasi tomonidan taqdim etilayotgan uyda tayyorlangandek mazali biskvit albatta muzlatgichda bo'lishi shart. Bayramlar, mehmonlar endi sizga hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Axir siz nafaqat oshxonada ideal beka, balki shaxsiy hayotingizda ham ideal rafiqa va ona bo'la olasiz. Bu borada qanday fikrdasiz? Kommentariyada yozib qoldiring.